가두 사람의 우잣, 가두 사람의 우잣, 가두 사람의 우잣, 줄피 까만데, 줄피 까만데, 좋아해. Jahon aka sizni biz qishloqda ham eshityapmiz. Jahongir Otajonovga havas qilib biz ham qayiqdamiz mana. Ha Jahongir. Bu bolaning ham ismi Jahon. Qaddisarvi uza, qaddisarvi uza jon, qaddisarvi uza zulfi kamonde. Soldi chu. Chovur chov. Qaddi balandi. Ha bu qopi. Yuzi ustu.